Chorva ishqibozlari, chorvachilar, dehqonlar, hormanglar, yaxshimisizlar, tushunmisizlar? Bundan oldingi videolarimizda esingizda bo'lsa, zagoniyda edi bo'tlar. Sigirlarni boshqa joyga ko'chiryapmiz, torlik qolibdi bo't. O'shanga boylab boqiladigan qilyapmiz, mana bunaqa. O'najonga buqa boqamiz. 1.20 qilib bo'lib chiqdik. Buni sababi mol kiradi, tekis yotib tekis turadi. Bir-biriga pamih bermaydi, ichishganda ham axlatib yoqqa tushadi. Mana bo'lib chiqdi, biyolari qolib ketdi. Imam oxirlarni ham olib tashlab, o'sha eski holat mana bu yerdagi yer oxir bo'ladi. Mana sigirimiz sutdan chiqib ketdi. Endi semirish boshladi. Mastit bo'ladi bu. Endi Xudoga shukr etyapti. Bu sigirimiz sut beradi. Shu joyimizdan ozgina peridelka qo'yamiz. Mana bu hamma narsasini fermaga ko'chirib yubordik. Mana bu lejankasi edi. Bu yoq qatorga ham mana devorga oxir qo'yiladi. Bu o'ziga ham 6 mol ketadi. Bu yerda ham bo'lib chiqamiz. Mana bu stashka qilib uklon qo'ramiz. Bular ham mana bu pretik turadi. Axlatib yoqqa tushiradi. Itini ko'rib turganingizdek mana bunaqa yuvib top-toza qilib, hidi ham chiqmaydi. Rezinka tashlayveramiz, kovrik. Spesialniy. Ozgina peridelka ishlari ketyapti. Like bosmaganlar like bosib, podpiska tashab qo'yinglar. Yana yangi videolar chiqaramiz, foydali kontentlar. Xudo xolasa sotuvlarni ham boshlaymiz. Mollarni ham sotish yana eski faoliyatni qaytaramiz tez kunlarda, xudo xolasa. Mana hamni ham pishyapti. Konteynerdan yasalgan. Bu yerda nimalar bor? Sabzi, kartoshka anaqasi, olma, mevalar har xil. Sechka qo'shganman, bunga kepe qo'shganman, kunjara. Va shudor. Buni vitamin endi sigirga berib bo'lmaydi deyshadi, ustiga ta'sir qiladi deydi-yu. Pishirsa, po'chog'ini ham yaxshi toza po'choqlarni pishirib bersa, jirnisini ko'taradi. Mana o'sha pishgan po'choqlarni yeyapti hozir bular. Pashti yarmidan to'laydi, yeb bo'ldi ikkita mol. Sechkalari ham bor uni. Videoda endi ko'ryaptimi yo'qmi? Mana sabzilar, buni vitaminlar bu. Ana pamoy bermaydi deyshadi, bersa bo'ladi, faqat tozasini. Pamoy deganda ana achib qolgan anaqalarni berib bo'lmaydi. Mana o'sha narsani yo'q, mollarning eti yaxshi. Yaltilab ketdi, olib kelganda 12 litr berardi. Mana shu pishirib berib, 20 tadan shu beradi. Sog'ini vashchi tushib ketgan. Sog'ini eski bularni. Tuqqaniga pashti 1 yil bo'ladi, nargisi 1 yildan ham o'tib ketgan. Orada shamollash bo'lgan bo'ladi, qochmagan. Mana pishgan ovqatning natijasi. Faqat ketiga обязательно hashi.